Cosmetics and Uzbekistan. assalomu alaykum yoqubbek ah, assalomu alaykum hurmatli do'stlar odamzod o'ziga ziyon berishni juda ko'plab yo'llarini o'ylab topadi masalan oddiy choy ichib turganda jismiga ziyon beradigan narsalarni borib ichadi spirtli ichimliklarni ichadi inson ziyonda hammamiz ziyondamiz qanday holatda ziyondamiz bugungi suhbatimizda mana shular haqida gaplashamiz inson ziyonda janobi alloh asl surasida aytadiki asr vaqtiga qasamki barcha inson ziyon va baxtsizlikdadir qanday qilib bu ziyondan baxtsizlikdan qutulish mumkin bizdagi dimodorlikdan o'pkalashimizdan jahldorligimizdan hasadimizdan orzu va bozliklarimizdan havomizdan o'zimizga qo'ygan binomizdan manmanligimizdan kibrimizdan eng asosiysi chegara bilmas istaklarimizdan ularning bizni qamrab olishidan yo'q qilishidan qanday qilib qutulamiz agar hmm, yaxshilab o'zimizga amallarimizga holimizga nazar tashlasak o'z uz o'zidan kayfiyatimiz tushib qoladi o'zimizni yomon his qilamiz u qadar yomon his qilamizki sababi nima sababi shuki bizni kutgan narsamiz bo'lgan bo'lmaydi bo'lmaganmish bizni xafa bo'lishimizni sababi bizni kutgan narsamiz bo'lmadi keyin oldimizga bittasi chiqadi va muammoni bartaraf etish yo'llarini o'ylab topganligini aytadi yo'llar ko'rsatadi kutishni basqil deydi hamma o'zi yashagan tajribalar va choralar bilan o'rtoqlashishni boshlaydi muammodan chiqish yo'llarini or o'rgatishni or boshlaydi o'rganmaganlar o'rgatishni boshlaydi ammo hech kimimiz birortamiz janobi allohning bizga ko'rsatgan yo'liga yaqinlashmayapmiz yaqinlashmaymiz allohning bizga o'qtirgani va o'rgatgani qutulish chorasiga yaqinlashishni istamaymiz bormaganimiz kurslar qolmaydimi shaxsiy rivojlanish deysizmi ziyondan qutulish deysizmi baxtli bo'lish sirlari haqida bilmayman o'rgatmagan odam qolmadi ammo ollohning kitobi qur'oni karimda bizga choralar ko'rsatilmaganmi olloh taolo bizga chorani aytmagan morij surasi darhaqiqat inson betoqat qilib yaratilgandir ushbu surada ushbu oyatda halu so'zi hirs chidamsizlik va sabrsizlik ma'nolarini o'zida mujassamlashtiradi inson odam jannatda edi u yerda hech bir muammo yetishmovchilik yo'q edi keyin gunoh sodir etildi so'ngra yerga tushdik bu yerda hamma narsa o'lchovli bu yer saboblar dunyosi ekmay turib o'rish yo'q mehnat qilmasdan rohat yo'q bermasdan turib olish yo'q lekin biz nimaga qo'l ursak undan osmon qadar bir istagimiz bor harakatlarimizda asossiz buyuklikka davo bor turuqsiz va mantiqsiz urinishlarimiz bor kichkina biri tijorat ochadi kecha boshladi u yerdan kunda qancha olishi oyda qancha olishi yilda qancha olishi 10 yilda qancha olishi bularni hammasini o'ylab og'zini suv qochadi haqiqatga to'g'ri kelmaydigan raqamlarni orzu qiladi hammamiz ham shunaqamiz ichimiz kutishlar havaslar bilan to'lib toshgan to'lib ketganmiz va o'ylab ko'rmaymiz biz o'lchovli bir dunyodamiz har narsa o'lchalgan buni biz unutib qo'yamiz go'yo ustozlarimiz aytishadiki avval insonlar qishloqlarda edi hamma narsa o'lchovli bo'lgani sababidan bir birlarini mollariga odamlar ko'z olaytiradi bugun butun dunyo bitta qishloqqa aylangandek manbalar o'lchovli lekin bizni o'lchov istaklarimiz o'lchovli emasda faqat uni chegarasi yo'q alloh az vajallar bizdagi bu holni bilgani uchun inson betoqat qilib yaratilgandir deb aytadi biritta de kiyim olamiz ozgina vaqt o'tgandan keyin u kiyimdan voz kechamiz yangisini olamiz uni otamiz bitta telefon olamiz yangisi chiqadi uni tashlaymiz yangisini olamiz o'zimiznikini qo'yib boshqalarnikini ham olamiz kiyim ustiga kiyim oyoq kiyim ustiga oyoq kiyim mashina ustiga yana yangi mashinalar bir uy bizga yetmaydi yangisini olamiz bizdagi mana shu holatni bilgan alloh taolo bizni toqatsiz ekanligimizni oyatlarda aytyapti endi aytsakki bularni bizga nima zarari bor bu holatimizdan bizga bir zarar bormi janobi alloh yana aytyaptiki maoriz surasida qachon unga bir yomonlik kambag'allik kulfat yetib qolsa u o'ta besabrlik qiluvchidir agar birorta kutganimiz bo'lmasa qo'limizdagi bir narsalardan ayrilib qolsak umidsizlikka tushamiz dunyo biz uchun iztirob makoniga g'am tashvish makoniga aylanadi baxtsiz bo'lamiz nolishni va yomonlashni boshlaymiz chaplashni boshlaymiz boyagi qilganimiz oylik va yillik hisobotlar haqiqatga to'g'ri kelmay qolsa ana keyin ko'ringlar istagan odamlarimiz bizni istamay qolsa bizni rad etishsa yana o'sha holatga tushamiz hamma narsa biz kutgandek bo'lmaydi tamoman teskarishi bo'lishi mumkin ishlarimiz orqaga ketishi mumkin sog'ligimiz yomonlashishi mumkin chunki bizni hayotimiz bir tekis emas doimiy tushish va ko'tarilishlardan iborat tushish va ko'tarilishlar hamma uchun shunday ahvoli yaxshi bo'lganlar uchun ham ahvoli yomon bo'lganlar uchun ham xuddi shu hech kim ahvoli sobitligini aytib maqtana olmaydi chunki hech kimning ahvoli sobit emas kim uchundir boylik kambag'allikka ki o'zgarsa kim uchundir kambag'allik boylikka o'zgaradi sog'lik kasallikka kasallik sog'likka ki o'zgaradi kim bittasi raqobatdan siqilsa boshqasi mag'lubiyatdan siqiladi allohimiz bizni bu hayotdagi sharoitlarimizni istagan paytda bir sabab oqibatidan yoki sinov uchun istasa hech bir sababsiz shukur qilmaganimiz uchun ham o'zgartirib qo'yaveradi har xil sabablarga ko'ra boya aytdik sabablar dunyosi kimimiz tepadan pastga tushsak kimimiz pastdan tepaga chiqamiz alloh aza vajala aytyaptiki o'sha sababdan qachon unga yomonlik kambag'allik kulfat yetib qolsa u o'ta besabrlik qiluvchidir ya'ni pastga tushgan paytimizda endi qachonki yuqoriga chiqib qolsak boyagi zigзакni tepa qismiga qachon unga olloh aytyapti qachon unga yaxshilik boylik salomatlik yetsa u o'ta man qiluvchi baxildir kim erishdi bunga men erishdim tabiiyki erishaman axir men kimman o'zim qilaman olloh bizni bu holimizni bizga aytdi albatta bizga chiqish yo'lini ham ko'rsatdi ham asr surasida ham marij surasida allohzaja asr surasida aytyaptiki asr vaqtiga qasamki barcha inson ziyon baxtsizlikdadir faqat iymon keltirgan va yaxshi amallar qilgan bir birlariga haq yo'lini tavsiya etgan va bir birlariga mana shu haq yo'lida sabr toqat qilishni tavsiya etgan zotlargina najot topuvchilardir maorij surasida esa darhaqiqat inson betoqat qilib yaratilgandir inson betoqat qilib yaratilgandir qachon unga ya'ni bizga kambag'allik kulfat yetib qolsa u o'ta besabrlik qiluvchidir qachon unga yaxshilik boylik salomatlik yetsa u o'ta man qiluvchi baxildir endi najot qismi faqat namoz o'quvchi zotlar ya'ni musulmonlargina undoq emasdirlarki ular namozlarida doim barqaror bo'luvchi zotlardir ya'ni qisqagina sharh qilib aytiladigan bo'lsa inson besabr va o'ta xariz qilib yaratilgan agar unga biror ko'ngilsiz holat va qiyinchilik yetib qolsa o'ta besabrlik qilib g'amga botadi agar unga yaxshilik va farovonlik yetsa o'ta qizg'anchiq va baxil bo'lib qoladi faqat kim faqat namozlarini o'z vaqtida to'kis ado etadigan namozxonlargina bundan mustasnodirlar biror narsa ularni namozdan chalg'itolmaydi buni otini qullik munosabatlari deyiladi inson ojizligini his qiladi unga ko'ra harakat qilishi undagi yuqorida sanaganimiz o'sha avvalgi zaifliklarni qabul qilishni haddini bilib yashashni o'rganadi u o'rgatadi ahvoli yaxshilanib ketganda ham haddidan oshmaydi yani olloh siylaganini his qiladi o'ziga bino qo'ymaydi kibrlanmaydi aks hol bo'lganda ham ahvoli yomonlashganda ham isyon qilib haddidan oshmaydi alloh sinayotganini his qiladi inson diqqatli bo'lsa agar siylanayotganini va sinalayotganini doim nima qiladi anglab yashaydi anglab yashaydi buni qanday anglab yashaymiz hozir aytildi namozlarini o'z vaqtida to'kis ado etish orqali boshqa narsalarga chalg'imaslik orqali janobi allohga robbimizga qullik qilish orqali ho'p do'stlar bugun e, sizga yetkazmoqchi bo'lganimiz fikrlar mulohazalar mana shulardan iborat bo'ldi inshaalloh foydali bo'lgandir deb umid qilamiz bugungi eslatmalarni bizga eslatgan ustozlarimizdan alloh rozi bo'lsin biz ham e, sizga eslatdik siz ham yaqinlaringizga do'stlaringizga albatta eslating assalomu alaykum va va rahmatullohi vahatullohiva qora sarimsoqli shampuni sarimsoqning soch uchun foydasi hammaga ma'lumdir an'anaviy formulaning mukammallashtirilgan shakliga ega bo'lgan va aynan qora sarimsoqdan ishlab chiqarilayotgan ushbu shampun soch oqarishining oldini oladi oqargan sochlarni qoraytiradi va oziqlantirishiga yordam beradi qora sarimsoqdan ishlab chiqarilishiga qaramasdan ushbu shampun mutlaqo xushbo'ydir eng to'g'risini tanlang biz esa sizga tabiiy hamyonbop va mukammal formulaga ega innova shampunlarini tavsiya qilamiz innova o'zbekiston innova o'zbekiston ko'zlar quvonchi